bismillahi rohmanir rohim assalomu alaykum va rahmatulloh alhamdulillah robbil alamin bad hurmatli musulmonlar bugun inshaalloh ramazon suhbati bo'ladi alloh sizlardan rozi bo'lsin allohu amin ko'pdan ko'p musulmon birodarlarimiz qaysi bir musulmon birodarimiz sababchi namozxon bo'lib ketadi qaysi musulmon birodarimiz uzoq safarga chiqib namozxon bo'ladi subhanalloh ana endi man qanday namozxon bo'ldim kim sababchi bo'lgan va qaysi kinolar sabab bo'lganki mana shu islom diniga mehrim bog'langan alloh taolo hammamizni qalbimizni quronga va islom diniga kuchli qilsin allohim amin ana endi hurmatli <coughs> musulmon birdarlarim mani shu namozxon bolish bo'lib ketishimga sababchi bu o'zimni akam bo'lgan jigarim va akamni birodarlari akam madrasada o'qigan alhamdulillah va madrasadagi sheriklari uyimizga mehmonchilikka kelganda man u paytda o'n besh yashar bo'lganman bir ming to'qqiz yuz to'qson beshinchi yilda aytyapman shu paytda men namoz o'qishni bilmasdim shularni namoz o'qishini ko'rib havas qilgan edim va ularni axloqlari ham yaxshi edi hamma birinchi o'rinda bu axloqqa ham bog'liq ekan shu akamni sheriklarini ko'rdim subhanalloh namozxon odobli va shularga namoz o'qishni o'rgating deganman va namoz o'qishni o'rgatgan alhamdulillah va ikkinchi sababi to'qson beshinchi yildan to'qson to'qqizinchi yilgacha shu o'zbekistonni kanalidan shu bitta kinoni berardi agar hamma bilsa kerak buni muhammadun Rasulullah. mana shu kinoni subhanalloh har yil ramazon oyini men kutar edim qachon mana shu kinoni qo'yadi deb shuni ko'raman deb mana shu muhammadun Rasulullah mana shu kinoyam sababchi bo'lgan subhanalloh bu kinoni kim ko'rsa hamma nabiylarni hayotini va oxirida rasulullohimiz sollallohu alayhi vasallamni hayotlarini ham qanday bir zo'r ishlab chiqqan kino bo'lganda mana shu muhammadun rasululloh bu kinoni misr chiqargan alhamdulillah o'shaning uchun hurmatli musulmonlar sizlarga qisqacha o'zimni hayotimdan aytdim hozir eng katta bir ne'mat internet bor qaysi musulmon birodarimiz jonli efir ko'raman desa baytullohni ko'radi payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallamni masjidlari jonli efirda bor hadislar bor hadislarda aytadi qur'oni karim kanallari bor jonli efirda xohlagan sheyxingizni eshitasiz xohlagan qorilarni eshitasiz subhanalloh eng katta berilgan ne'mat bundan yigirma yil oldin bunaqa ne'matlar yo'q edi o'shaning uchun hurmatli musulmonlar va makkaga ham borishimni sababi mana shu kino bo'lgan va onamni duosi bilan o'shanin uchun aytamanki farzandlarimizga kerakli foydali mavzularni o'rgataylik va foydali internetdan yaxshi islomiy kinolarni ko'rsin islomiy multfilmlar bor subhanalloh alloh taolo ramazon oyida hammamizni qalbimizda qilsin va iymon bersin va alloh taolo sizlarni baytiga chaqirsin alloh sizlardan rozi bo'lsin inshaalloh bizdan keyin ham afzal afzal tolib ilmlar chiqadi bizdan afzal islom diniga xizmat qiladigan zurriyotlar chiqadi farzandingiz qori bo'lsin qizingiz qoriya qiz bo'lsin islom diniga xizmat qiluvchilardan bo'lsin alloh taolo hammamizni yomon kasaldan vabodan o'zi asrasin Allah'ım amin. Musafir yurttan yürgen Müslüman muradalarımızı uzasır etsin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Fi emanillah.